Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimizni tayyorlab bo'ldik. Xudo xohlasa, mana, inshaalloh, yana aynaklar qoldi. Aynaklarni solib, egalariga olib ketamiz. Bularimiz mana bitta bir qanotli, uchta ikki qanotli, ikki qanotlilarimiz ikkitasi o'rtacha, mana bitta kattasi bor. Bularni Toshkentga olib borib o'rnatib beradigan bo'ldik. Naryoqda ham mana jinsiy MDFlarimiz turibdi. Bu yerda hali jinsiylar terilgani yo'q. Mana bu boshqacha rangida, mana, ko'rib turibsizlar, мебельный yong'oq deb deyishadi. Mana bu yerda ham bor. Mana shu fasonni tanlashuvdi egalari, shu fasondan qildik. Bular ham Toshkentga, bular доставка qilib yuboradigan bo'ldik. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish, установка si ichida, bemalol murojaat qila olasizlar. Kvadrati 700 000 so'mdan. Kimga qanaqa eshik, mana shu nammi yo buni мокрый danmi, мокрый asfaltlarimiz ham bor. Hozir bu yerda tayyor yo'q edi мокрый asfaltlarni. Kvadrat 700 000dan, vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Доставка si ichida bo'ladi O'zbekiston bo'ylab bo'lsa, uzoqroq yerlarga. Bemalol murojaat qila olasizlar. Murojaat uchun telefon raqamimizni pastda yozib qoldiramiz. Elni xizmatidamiz. Mana, yoqqan bo'lsa, bitta layk, подписка bosib qo'yamiz, kanalimiz kengroq tarqalishi uchun. Sizlarga oldindan kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deb qolaman.